Assalomu alaykum Farhod Tuz kanalining ashaddi obunachilari, qo'chqor ishqibozlari, qo'zi ishqibozlari. Qahramonjondan sumka qilmay qo'ydingiz-ku Farhodjon degan obunachilarimizga. Do'stlar, Qahramonjonga yana yangi partiyalari kelgan, 100 ta yana kelyapti. Eng qizig'iki do'stlar, bular bir uya, bitta cho'ponniki, bitta qo'raga baraka qilaman deydiganlarga, mana sizlarga bitta joydan baraka qiladigan xonasi. Endi do'stlar, bu qo'zi qo'chqorlarimizni narxini arzon qilib beraman. Eldan nech pul deyotgan bo'lsa, 100 mingdan arzon bo'lmasa, olmay qo'yishaveradi. Agar bundan arzon berishadigan bo'lsa, o'zimga olib kelishaversin degan do'stimiz Qahramonjon. Assalomu alaykum. Qahramonjon aka. Joningiz sog'mi? Ishlaringiz yaxshimi? Joningiz sog'mi? Xudoga shukr. Endi oson bas. Xudo xolasa ko'nikib olasiz, bundan bag'i ishlar tezlashaveradi. Albatta. Do'stlar, qo'zini yarim soat, 1 soatda tugatib qo'ydilar. Bir joyga barakani berdilar, lekin ag'dom kelish oson bo'lmadi. To'g'rimi? Juda qiyin bo'lib ketyapti. Joningiz sog' bo'lsin. Bugun ham arzon beramiz, ha? Yo'q, o'ta arzon beramiz. Xursand qilamiz obunachilarimizni. Faqat arzonchi nomalash uchun qilamiz. Joningiz sog' bo'lsin, jigarim. Endi hozir bularning soni nechta endi? Xo'p, bu partiyaning o'zini soni? Aha. 35 ta. Soni 35 dona. 35. Hammasi qo'chqora bular? Yo'q, ozgina sog'lig'i bor. Ozgina. Ozgina sog'liqdi, men sog'liqdi. Nechta bo'lsa xaridorim bor sog'liqqa? Bitta ko'rsatinglar shu. Nechta bor bitta? Bayda. Qani sariq ko'rsating. Bu sariq ham sog'liq. O'ta zo'rlari bor, vabshe semizlari bor aka. Hozir 10 ta sog'lig'i bor bitta. 10 ta sog'lig'i bor. Gap, qo'lni bering. Necha oylik sog'lig'i? Bular 5 oy plus minus aka. 5 oy plus minus. Demak, kuzda qo'chqorga qo'ysa bo'ladi-da. Mana sog'liq qarang aka. Bu ham sog'liq, qo'yvoringchi, qo'yvoringchi. Bu ham sog'liq mana. Endi qarang aka. Kuzga qo'chqor qo'ysa bo'ladi, to'g'rimi? Zo'r bo'ladi, xudo xolasa. Hali 10 ta sog'lig'ingiz kelishaylik, kelib o'ptimay kelishamiz. Menga sog'liq so'raganlar ko'p. Birinchi sog'liq so'raganlar ichini bitiring. Optim, kelishaylik oldin, keyin unisini. Yo'q, sog'liqni o'zini kelishamiz. Qarang. Qo'chqori bilan birga bo'lsin dedim-da. Bitta joyga deysizmi? Ha. Bo'ldi, bo'lmasa, sadece o'lmasin, keyin sog'liq. Sog'lig'ini alohida gapirsam. Bu qo'chqorlarimiz 5 oy plus minusli hammasi. 5 oy plus minus. Bir cho'ponnikimi? Bir cho'ponnik. Yemoq uchmog'iga uyga borgandan keyin yana bir haftasi uni berasiz. Aka, bizda bir hafta emas, 10 kunga. 10 kunga. 10 kunga. Gap yo'q. Olganlaringizdan keyin do'stlar 10 kun sinab olar ekan. Uyga borgandan keyin hisoblashadi. Bo'ylari qanaqa chiqyapti qo'chqor? Bo'ylar 70 dan baland. 70 plusga sotamiz. 70 plusga hisoblang. Minusini ham qo'shib qo'ying. Sizdan nima ketdi? 70 plus minusida. Bo'ldi aka. Chunki uyga olib borgandan keyin eng kichkinasi ham 70 chiqsa xursand bo'ladi-da. Aka, menga farqi yo'q. 70 plus minus. Gap yo'q, qo'lni bering. Bismillah. Soni? Soni 35 ta buni. 35 tasini bir joyga olganga Qahramonjon aka. Necha pul qilib beramiz? Qahramonjon aka sotganimni eshitdingiz-a? Ha. Qaydanib ketishdi. Ha. Tanlab olishmadi. O'zim tanlab chiqazib berdim. Aha. 2050 mingdan ham sotdim. 2000 mingdan ham sotdim. Aha. 15 tasini. Aka, obunachilaringiz siz uchun 19 dan berilsin. 1 million 900 000. 1 million 900 000 dan berilsin. Dastlabki asam o'zimiz bo'ynimiz. Endi bitta narsada. Siz o'zlar tanlab olmadi, 10 tilik tayoq tashadi deb sotgan bo'lishingiz mumkin. Bunga mashinalishim mumkin. Endi obunachilarimiz o'ylaydi-da baribir. Bor narsani aytish kerak-da, endi ko'rmagan narsasi hech kim ishlamaydi-da. Buning ichidan eng zo'rini tanlab oldi o'ylaydi. Yo, to'g'risida mi? Oddiy misol o'ylash kerak. Endi o'shini hisobiga narxini o'tamiz. Bundan ham o'tib ketamiz. O'tib bermasak bo'lmaydi. Obunachilarimizga. Men qo'zlaringizni masalan bir qator ko'rsatdingda, yomonlashmas, qo'zlaringiz atchata, qo'zlaringiz batchata deyishmas. Qo'zlar o'ta go'zal. Barakasini bersin, hammaga nasib qilsin. Lekin narxini 19 dan o'tib gapiring. Mashinalar ham o'tib gaplashamiz, bo'lmasa. Barakasini bersin. Joningiz sog' bo'lsin. Farajon aka, 50 ming o'tib beraman yana. 1 800 000. 1 800 000. Optimga olishgan. Bunday qilingda, mashina purish akalarimizni bitta suvda atata bor ekanda. Bunday qarashar ekanda, Ofto bor-ku. Oftoya shopirni egasini qaratishar ekan. O'zlari quyoshga teskari bo'lib, quyoshga qaratib rosa savdo qilishar ekan. Biz ham bunaqa savdo qilmaylik aka. Bo'ldi. Haligi odam zerikkanidan ham quyoshdan berib yuborar ekan-da. Qani 50 ming emas, 100 ming o'tib berasiz. 1 million 800 000 so'mni. 35 tasini olganga. Hammasini bir joyga olganga kelishyapti. To'g'ri kelaveramikan-a? E, barakasini bersin. Qoplayaptimi? Qoplaydi aka, yumalaydi. Bo'ldi, qo'lni bering. Yumaladimi? Yumalasa berasiz. Aka, sabzingizni olaman. Har safar olib kelganman. 18 dan optimga olgan. Barakasini bersin. Hammasi bir joyga sotildi. Hammasi bir joyga sotildi. Endi tanlab olishga kelishaylik. 2 million desam ko'payib ketadi. 2 million desiz, to'g'risi vijdonni ham qo'yib sotib olgan bo'lib qolamiz.
Bo'ldi aka, 19dan tanlab olishaversin. 1900. 1900 dan tanlab olishaversin. Aka, 5 ta tanlab olsa 19 dan o'sha. Undan og'irini 18 yarimdan beraman. 5 ta onasini, eng zo'rlarini 5 ta onasini o'zi tanlab olishadi. 19. Uyga kelsa 19 dan. Qolgan hammasini 18 yarimdan tanlab olishaveradi. 5 ta tanlab olsin, o'sha 18 yarimdan bering. Ya unda kamida 5 ta tanlab olishadi. 10 ta qilsin cho'ma Safarjon aka. Baraka deng. Mana bunaqa narsada sizni bitta odam bitta dehqonlar ko'rmaydi. Savdogar akalarimiz ham ko'rishadi. Foydalanamiz deydiganlar ham bir mazza qilsin. Yo, dehqon ko'rmaydi demang aka. Yo, bitta dehqon akalarimiz demayapman. Dehqon akalarimiz ham ko'radi, savdogar akalarimiz ham ko'radi. Foydalanaman deydiganlar ham foyda ko'rsin sizdan deyapman. Dehqonku boqadi. Foyda qilib keyin chiqarib oladi. Savdogar odam olib oladi, sotadi. Foyda qilish kerak-da. To'g'ri. To'g'rimi? Bo'ldi aka. Sotdim 18 yarimni. 5 ta tanlab olasiz. Nechta tanlab olasiz? 18 yarim. Barakasini bersin, ey joningiz sog' bo'lsin. Farajon aka? Hov. Sizga tog'dan salom aytishdimi? Alloh rozi bo'lsin. Salom aytdim. Sog' bo'lsin. Akalarimiz umri uzoq bo'lsin. Bizni ham o'sha tanitdingiz. Sizni ham tanishdi. Biz sotayotgan qo'ylarimizni ham ko'rishdi. Bizdan olib ketib sotyapsizlarmi deyishdi. Alloh rozi bo'lsin deyishdi. O'ta chiroyli qilib qarayapsizlar ekan. Biz shunchalik qaramayapmiz. Rahmat aytishdi. Sizga ham bizga. Joningiz sog' bo'lsin. Endi bitta narsa. Soliqlarni kelishmayapmiz. Menda hozir 30 ta soliqingiz bo'lsa o'tishyapti. 30 taga xaridorim. Bayda 10 ta, nariy partiyada 5 ta chiqadi. Shunday telefon qilaman, 30 tasini shuni olib ketsa. 50 ta bo'lsa 50 tasini shuni olib ketishadi. Soliqqa xaridor ko'p. 10 tasini deylik, mana 10 ta 10 ta qilib yig'ib olasizlar akalar. To'g'risi kurukni topolmayapman, 30 ta 40 ta. Harakat qilyapman lekin iloji bo'lmayapti. 10 tasini bir joyga olib soliqlarimiz nech bilan berasiz? Farajonaga 17 yarimdan bersin. Yarimiga nima bor? 17 dan kam qilib beraman. Men bir mazza qilsin. 10 tasini olgangami? Ha. Yo 5 tasini ham qo'shasiz. Sog'liq xafa bo'lmasmiga? Yo 5 tasini ham qo'shasiz. Har 15 tasi baraka bo'lyapti hozir. Ha, 17 yarim. U narigilari ham qo'shib yuborasiz hozir ichkaridagilarni. Aka, sotildi sizlar o'zingizga. Baraka qaytarmaganman. Sotildi aka. 1700 dan 1700 dan 15 ta sog'lig'i baraka. Baraka. Tanlab olsa plus minus bo'ladi ozgina. Do'stlar, men bir qator ko'rsatib qo'yaman sizlarga. Holatlarga o'zingiz baho berib qo'yinglar. Charchoqlari chiqqan yo'q, chunki charchoqlari chiqsa qo'ylar yayilib o'zini holatini ko'rsatadi. Lekin qo'ylarimiz ancha baland. 70 plus minusiga hisoblab olasizlar. 65 bas, 70 plus minusiga. Xudo xolasa qulog'i butuni ham ko'p ekan-a? Ha, qulog'i. Qulog'i butuni ham bor ekan, qulog'ida jindi eni bor ham bor ekan. Mana mas sariqda ham do'stlar qulog'i butun ekan. Adashmasam, insob qo'yganmikan? Ha, jindi insob qo'ygan ekan. Ozgincha eni bor ekan. Bunday qilaylik. Ularni qamaylik. Keyin partiya olib ko'rsataylik. Bularni qaramay ekan. Do'stlar, mana endi videomizning so'ngida narxi arzon ser xaridor kambag'aldi boy qiladi, cho'ntagini to'ldiradi deymizu, xuddi shunaqalar. Do'stlar, bu qo'zlarning bitta aybi bor, o'zim aytib qo'yaman. Qanaqa aybi deydigan bo'lsalaringiz, narxi arzonligi. Endi o'ylashingiz mumkin, narxi arzon bo'lsa, nimaga bu arzon qo'yadi qo'zlarda birorta aybi bor, o'shuncha arzon qo'yapti deyishlaringiz mumkin. Yo'q, do'stlar, hozirgilar bilan bo'yi bir xil, zoti bir xil, cho'poni bitta, lekin bitta aybi do'stlar, sal ariqroq. Keyin Toshkentlik hoji tog'alarimiz yaxshi ko'rayotgan tik dummayu dummas kichkinaroq o'shini hisobiga pulini yengil qilib beraman, lekin ikkiga bo'lib qo'ydim dedilar. Buni ichida 5 dona sog'lig'i bor, a? Bor. 5 dona sog'lig'i bor, lekin qolgan hammasi qo'chqor. Mana mana sog'liq. Buni sog'liqcha. Obshiy soni nechta o'zi? Obshiy soni 25 ta. Soni 25 dona. Yeb ichini sinadizmi? Yeb ichsa xudo xolasa. Chammayimmi? O'ta vertolyot deydi-yu. Vertolyot. Gap yo'q. Endi buni uyga borgandan keyin bir hafta sinovini ham berasiz, to'g'rimi? 10 kunga aka. 10 kun. 10 kunga, demak sinov ham bor. Dumbalarga yetib olib qo'yamiz do'stlar. Dumbalari ham unaqangi katta emas, kichkinagina tik dumba. Toshkentlik hoji tog'alarimiz o'ta suyadigan dumbadan. Endi bularimizni bo'yini qancha nechiga beramiz bo'yini? Farhod aka, 65 plus bular. Bular ham 65 plus variant. 70 ga chiqadigan ham bor. Mana sarixlarni ko'ryapsiz, monolarni, 70 monolar bor. Hammasini 65 plus ga olishaversin. Lekin menga bitta aytgan narsangiz yoqdiki, Farhod aka, buni shuni talamoniga beramiz. Olgan odam o'shini pulini arzon olganini hisobiga o'zi yegizadigan bo'lsa, buni akalaridan katta olib ketadi dedingiz. Qo'llab bering. Aka, ishonavering. Har safar gap kelayotgan qo'ylarimdan mandaqasi ham uzun-da. Gazi ham uzun, gazi ham uzun lekin. Hech bo'lmaganga. Narigilardan 50 ming o'tib bersam bo'ladimi? 1 million. 8dan optimga dedim. 1 million 750. Bu 17 yarimdan. 100 ming o'tib bering. Kami ham bor deng. Nimaga deng-da? Yo'q. Kulma.
کلمه ما تور گپ ریپ با. یه بالد بالد. پس تور وارگم مسماهتی. یا پس مهت اکه. پول دیامانی نیست. آس کیم بار حالا شد. گپ دیو. این کاریم. من دکل ایلی. اوه 17 دن کمی بار دیلی. همه سه بر جای آلسه بر ملو 700 میلیون. اوت بری. بر ملو 700 میلیون دن. نکه یه آدمی تور کویل هریز ایا کویل ازون. ازون لگی گم ازون. لیکن بیتن ارساسی بار کی. Uzizam hisoblasiz kelganda akasini olgan bo'larmiz 100 ming qo'shib buni olgan bo'larmiz. Sizga savol mana o'zingiz qo'yib ko'ring oladigan obunachimizni o'rniga o'zingiz qo'ying. Men masalan kelib akasini olgan bo'lardim. Chunki akasiga bersam bundan katta o'p ketadi. Endi qarang, bunga mana 1 million 700 mingdan o'tib berasiz. O'sha o'tib bergan pulingizni 100 ming 150 ming o'tib berasizmi endi akasidan? O'shinga 1.5 qop, 2 qop makkani bir donasi ham hisoblaymiz, dona boshiga hisoblanadi. Albatta. To'g'rimi? Endi 150 mingga ham 1 qop makka beradi. O'sha 1 qop makkani qaynatib beradigan bo'lsa, 1 qopimiz 2 qop bo'ladi. U degani 2 oy yeydi, yo'q 1.5 oy yeydi degan. Albatta. 1.5 oy makkani yeb yegan qo'zi qanaqa bo'lib ketadi? Akasidan katta bo'lib ketadi. Kelib ketadi. To'g'rimi? Endi o'shani yo'lini qilib turib, yemiga hisoblama, o'tib beringda. Bo'ldi aka. Hasta pasta lavzingiz olyapmanmi? O'yinda sotildi aka mana. 1 million 700 mingdan jinni xayri bor. O'tib berasiz. Xayri ham bor aka, hammasi bo'lganga. Barakasini bersin. Endi tanlab olganga qanday qilamiz? Tanlab olganga aka tangali, keyin qo'ldi bering. Bu 100 ming demayman, 50 ming pulisi bo'ladi. 50 ming qo'shib tanlab olish kerak. Bitta olsa ham, 10 ta olsa ham. Dastavkasichi. Dastavkasi Samarqandga saqlaydik. Nechta olsa? Ikki kishi bitta olsa ham qilib beraman aka. Bittaga ham bor. Ha, ikki kishi bitta olsa ham qilib beraman. Samarqandli obunachilarimiz yana mana sizlarga aytayapman. O'tgan safar ham bittaga ham yetkazib beraman degan. Mardlik qilib mana bu safar ham yetkazib beraman degan. Hajon aka, o'tgan safarga Samarqandgacha devdik, Xorazmga ketdim. Hammasi bitta joyga ketdi. 40 tasi bittaga, Qashqadaryoga 15 tasi ketdi. Jon sog' bo'lsin. Akalar, nomerlari pastda. Insofli bola, halol bola sizlarga tavsiya qilaman. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa Yanada arzonlarni olib kelaverdi. 100 ta yana yo'lda kelyapti. Kelyapti, 100 ta yo'lda kelyapti. Xotirjam telefon qilinglar, qo'y yetadi. Mash partiyaniki. Bu man haligisi yo'q. Bitta narsa. Endi mana hozir suyumcha qilayotgan bo'lsak, bu video ertaga chiqadi. Ertaga kelar qo'zlar ko'rib kelsalaringiz, batta do'stlar, bu qo'zlar bas yana oldi 100 ta qo'z turgan bo'ladi. Jon sog' bo'lsin. Barakasini bersin. Endi manzilni eslatib qo'yaylik. Manzilimiz Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, o'sha mashhur arzonchilar, optimchilar yig'ilgan Saroy qishlog'ida. Jon sog' bo'lsin jigarim. Alloh sizni ham bizni ham yotirmasin aka. Jon sog' bo'lsin. Barakasini bersin.